Hozirgi kunda bizning xalqimiz nima bilan ovora bo'layotganini ko'rmoqchi bo'lsanglar, o'sha yo'llardan ketyapti. Bir imoratlarga qarab qo'yinglar. Banisa, oshxona, banisa, oshxona, banisa, hammasini orasida apteka bor. Ovqat, kasallik, dori. Bizi xalqimizni ummati Muhammadiyani hozirgi kunda mana shu O'rta Osiyo xalqlarini kim va nima holatga kelganligini, qanday holatga kelganini bilmoqchi bo'lsalar, YouTube'ga kiringlar. Ikkita masxaravozni qo'yib qo'ygan videosi millionlagan просмотр yig'yapti. Bir oyga yetmasdan haqni bayon qiladigan ustozlar, Allohni tanitadigan, payg'ambarga muhabbatni uyg'otadigan, ma'ruzalar qilgan ustozlarning ma'ruzalari 50 ming ham просмотр yig'a olmayapti. Falon jamoatning konserti bor, bir haftada 7 million просмотр. Ummatda ahvoli qanaqa ekanligini bilmoqchimisizlar? Ummatda ahvoli shunaqa. Bu nima degani?